Buni faxr, buni hayajon. Bugun o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganiga 32 yil to'lishi munosabati bilan tilshunoslarni, adabiyotshunoslarni, umuman xalqimizni bayram bilan qutlaymiz. Tilimizning ahamiyati va o'ziga xosliklarini targ'ib etish, bu boradagi merosimizni asrash borasida qilinayotgan ishlar ko'p, ammo uning qo'llanilishi bilan bog'liq kamchiliklar ham yo'q emas. Ish yuzasidan ko'chaga chiqqanimda ikki ayolning suhbatiga beixtiyor guvoh bo'ldim. Birinchisi, farzandim imtihonlarni davlat tilida topshirarkan deb so'z ochdi. Ikkinchisi esa, u qaysi til deya so'radi. Siz qaysi davlatda yashayapsiz dedim suhbatga ijozatsiz qo'shilib. O'zbekistonda dedi ikkinchi ayol. Bu savolingizga javob dedim men. Juda qiziq. Nahot O'zbekistonda yashab turib davlat tili o'zbek tili ekanligini bilishmasa. Lotin tili. Davlat tili o'zimizning ona tili. Masalan, ona tilimizmi? O'zimizning tilda ona tili. Ona tili? Ona tili qaysi til? Bilmasam, endi. Davlat tili ingliz tili bo'lyapti. Izohga hojat bormikan? Ko'chalarimizdagi joy nomlari, reklama va e'lonlardagi yozuvlardagi xatoliklar, millionlab internet obunachilari bo'lgan ijtimoiy tarmoqdagi ba'zi kanal va guruhlarni yurituvchilarning ham savodsizligi bu masalaga jiddiy choralar ko'rilishi uchun asosdir nazarimizda. Shak shubhasiz til davlat timsoli, mulkidir. Tilni asrash, rivojlantirish millatning yuksalishi emasmi? Hattoki jonsiz temir hisoblangan zamonamiz texnikasi robotlar ham o'zbek tilida gapirib turganda ayrimlar davlat tili o'zbek tili ekanligini bilmasligi uyatli holatdir. Assalomu alaykum, aziz tadbirimiz ishtirokchilari. 1989-yil 21-oktyabr Ona tilini yuksaltirish o'zini shu yurt fuqarosiman degan har bir shaxs zimmasidagi katta mas'uliyatdir. Ming afsuski, millat taqdiriga bevosita daxldor ana shu mas'uliyatni hamma ham birday tushunib yetmayapti. Ko'p biz duch keladigan yozuvlarimiz o'sha davlat tilida berilmaganligi, boshqa tillarda, ayniqsa prodayotsiya degan so'z, mi открылись degan so'zlar bu demak, faqatgina rus tilida yoki boshqa tillarda yoki shop degan o'sha do'konlarni boshqa ingliz tilida yoki boshqa tillarda berilayotganligi demak bu achinarli holatda qonun talabidan kelib chiqib demak barcha o'sha e'lonlar, lavhalar, tashqi yozuv axborotlar davlat tilida berilishi kerak va boshqa tillarda takrorlanishi mumkinligi belgilab qo'yilgan. Yurtdoshlarimizning til haqidagi fikrini so'rar ekanman, 13 yoshli yigit bilan ham to'qnash keldim. Islomalidan o'zbek tilida hech bo'lmaganda she'r eshitarman degan xayolda suhbatga chorlagandim. Uning ba'zi kattalardan ancha farq qiluvchi fikri meni hayratga soldi. Boshqa davlatlarda ham, misol uchun Rossiyada ham o'zbek tilidan foydalanishmaydi, to'g'rimi? O'sha Rossiya fuqarolari o'zbek tilida yoki koreys tilida gapirmaydi. Nima uchun O'zbekistonda fuqarolari rus tilida yoki ingliz tilida o'sha boshqa bir chet el tillarida suhbatlashishadi? Agar o'sha tillarni zo'r bilsa, mukammal bilsa, boshidan oxirigacha o'sha til bilan suhbatlashsin, lekin o'zbek fuqarosimi, demak, o'zbek tilida muloqot olib borishlari maqsadga muvofiq bo'ladi. Til millatning borligi, uning tarixi haqida ma'lumot beruvchi vosita hamdir. Ayni damda orzu-umidlarimiz, istiqlolimiz, qalbimiz oynasi hamdir. Shuning uchun ona tilimizga doimo hurmat va e'tiborda bo'lib, uning jamiyatimizdagi mavqeini yuksaltirishga har birimiz o'z hissamizni qo'shishimiz zarur. Buni to'g'ri anglagan holda ona tiliga bo'lgan hurmatini teran fikrlari ila bildirayotgan yurtdoshlarimizning ko'pligi ham quvonarlidir. Hamma narsa rivojlanib ketyapti, to'g'ri, o'zimizni tilimiz bilan rivojlanaylik, o'zimizni ona tilimiz bilan rivojlanaylik. А он дороже, просто все было, да. Человек обязательно должен знать, конечно, узбекский, желательно, да, чтобы контактировать с другими людьми. А, блама, альбатта. Бема, лольге, плащу, роман. Мы узбекские, хурмат хрешимыз, кереджи авлот учим, яни... O'zbekistonda rivojlanish uchun va yosh avlodga yaxshi ta'sir qilish uchun. Har bir inson vatanini o'zicha yaxshi ko'radi. Uni noo'rin tarbiya, bilimsizlik bilan toptash ham. Buyuk ajdodlarimiz singari teran fikr, chuqur bilim ila yuksaklarga ko'tarib dunyoni zabt etish ham o'z qo'limizda. Taqdirimizni, merosimizni, o'zbek tilimizni doimo e'zozlaylik. Bayram muborak.